Agar qornim to'yg'izib olsangiz, iltimos qilgan. Aka, siz aqalli ko'payib ketdi, boring, bu yerdan tushiring. Aka, bitta muammo bor edi. Nima? Keling. Hamma narsa bor ekan u, mani pulim yo'q. Nima, aka? Agar iloji bo'lsa, ertalabdan bir tuz qotganim yo'q. Aka, qarang, to'rtta tarafingiz bo'ch bo'lsa, soppa sog' bo'lsangiz, nimaga ishlasangiz bo'lmaydimi? Yo'q, ishdamas gap. Agar qornim to'yg'izib olsangiz, iltimos qilgan. Aka, siz aqalli ko'payib ketdi, boring, bu yerdan tushiring, короче, давай. Akaga bersam bo'lar ekan, shunday bechora вообще nogiron ahvol. Ey, ketdilar ekan, kelashki somsalardan solib bersam shu akaga savob bo'lardi, shunday. Aka, qayerga ketdi ekanlar, hozir, Mana da o'tiribdi ekanlar. Yomon qayerga boribman sizni bugun? Sizni tushundimmi, akajon? Mana siz uchun mana burgerlar, qarang, oling. Shunday yuradan. Rostdanmi? Rostdan, aka. Mana bu ko'ring, mana sosiska, o'rindiqlar, hammasi somsalar bor ichida, aka. Siz menga birta so'rabsiz, man sizga mingta so'rayman. Xo'p.